Yesin Sinema takdim etti. Tashima. Uda hiç kim yokligida bir joyga borib kelmoqchiman. Maylimi? Borib ko'ring bemalol. Yo'qligini bildirmay turasizmi? Ha. Rahmat. Xo'p. Xullas, men ham Turkiyada bo'ldim. Lekin sizni uchratmadim. Endi Turkiya katta davlat. Ko'rmaganingiz tabiiy hol. Qaysi shaharda bo'ldingiz? Istanbulda. Men Istanbulda bo'lmadim. Sal chetroqda, qishloqda. Kel Jamal. Voy! Zo'r joylar ekan-a? Qanaqa joy ber? Bu ishxonamiz. Voy! Mana bunda hamma narsa ko'rsa bo'ladimi? Ko'r. Shunaqa televizor ham bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Qarang, bittada 10 ta narsa ko'rsatyapti-yu. Mana bu dodam xonalarini ko'rsatyapti. Ha. Dodaning xonalari. Tovuqlar muncha ko'p. Zo'rmi tovuqlar? Ha. Ko'p ekan. Ko'rasanmi? Kiyimim sasib qoladi-da. Qo'rqma, sasib qolmaydi. Bizani tovuqlar sassiq emas. Yo'q-e? Al qishloqda sassiq bo'ladi-yu. Bizada tozalashadi. O'shanga bizada sasimaydi. Tushundingmi? Ha, unda boraman. Aka, bunda multfilm ko'rsatadimi? Yo'q, bunda multfilm ko'rsatmaydi. Mana bu yerda bitta chiroyli opa o'tiradi-da. Lekin hali kelmabdi. Kelsa, ana o'shan bilan gaplashsang. Senga yaxshi multfilmlar qo'yib beradi. Qo'yib beradilar? Chiroyli gaplashsa. Xo'p. Qachon keladilar? Zerikib qolaman u. Hozir keladi. Jamol. Xo'p. Sen o'tirib tur, xo'p. Aka, qog'oz bering, rasm chizib o'tirardim. Mana shular. Mana bu ruchka.
Hozir kelaman, xo'p. O'tirsam bo'ladimi? Ha? Ha, Mansur. Ha, Jamol, o'rgam qoldingmi? Ha, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tuzumsiz? Nima gap? Tuzumsiz? Men shunda tashqariga chiqib kelay, xo'p? Ha, tinchlikmi? Ha. Qayerga ketyapsan? Jamol bilan birga bo'lib turing. Ha, bo'pti, bo'pti, xo'p. Faqat dadam ketmang, xo'p? Hop, hop, hop. Men ham aytmayman. Yo'q, yo'q. Sen chiroyli opaga aytsang, multfilm qo'yib beradi, xo'p? Ha, bo'pti. Jamol? Ha? Alisani chaqirdim, bugun ko'rishtiraman. Qarayman mashinami? Oo, Mersmi bu? Ha. Menga katta Mersdan siz ber. Yo, sizga vertolyot tiz beraman. Bo'ldi, vertolyot ham siz. Ha. Jamol? Ha? Chap qo'lda chizyapsanmi? Chapaqaymisan? Ha, mashina o'rgatgandi, o'qituvchi. Bilasanmi, chapaqaylar veliki odam bo'ladi. Sen ham katta odam bo'lasan, katta bo'lganingda. O'zi kattaman-u? İki metre katta odam bo'lsang, olim bo'lasan. Bo'ldi. İyi, veliki degani nima degani? Katta odam degani. Katta odam bu. Olim. Yana katta odam. İki metre katta odam bo'laman. İki metre katta odam bo'lasan. Bo'ldi. Alisa bilan gaplashyapsanmi? Gaplashayotgandim. Zaryadkam o'chib qoldi-da faqat. Qishloqda qolib ketibdi. Bilasan, bizda ishlaydi Alisa. Rosta. Buxgalter edi. Ko'rsa, aka. Tanishtirib qo'yayim. Ha? Uyalmaysanmi? Yo'q, ne uyalaman? Uyalsang qara. Keman olib chiqmayman masalan. Bo'ldi. Tochni. Ha? Yur tanishtiraman. Rostdan boramizmi? Ha? Bo'ldi. Mahmud, yaxshi misan? Tuzumsan? Yaxshi. O'zing qanaqasan? Ishlaring yaxshimi? Men g'irani Tohir yonida o'tirgan qiz nechinchi xonada qolgan? Bilib ber. Kim o qiz? Risolat oti. Risolat? Familiyasi nima? Abdullayeva. Nima bu ahvol? Chalvarda keldingmi? Bilib bergan. Tinchlik mish qilib. Ha. Labbay Akmal aka. Risolat Abdullayeva qaysi xonaga joylashgan? 210. İkinci qavatda. Tushunarli. 210. İkinci qavat. Bo'pti, rahmat. Nima gap o'zi? O'rta gaplashamiz. Oh. Assalomu alaykum. Ana surprizu, mana surpriz. O'rta yaxshimisan? Ana xolos pishdi gulos. Abu, nimaga o'zgarib qoldingiz desam. Ha. Gap bu yerda ekan-da. Siz de yetib kelardingiz to'yingizga. Manzilingiz nima deydi? Ha. Bo'lmasam taklifnoma jo'natgan bo'lardim. A endi nasib qilganida. Mayli. Baxtli bo'ling. Yaxshi. Tanish. Kelining bo'ladi. Nima? Nima deyapti bu? Ha? Dedizam halokatga uchrabdi-yu. Endi siz o'ylanganda biz o'tiramizmi dedi. Qarasam oydekkina yigit. Siz o'ylanganda biz turamizmi deb shart yerga tegib ola qoldim. Kuning shunga qoptdi-da. Bu Istanbulda bozor yaxshi bo'lmapti-da. Ya.
Men İstanbul'da nima ish qilganimni sen qayerdan bilasan? İnsan bir marta o'ladi. Sen sirama. Men har kuni o'ldim. Har tong otganida "Ey xudo, nimaga o'lmadim?" deb yig'ladim. Sen sen nimani ham bilarding? Senga oson sevgidan kechish. Men ahmoq. Sen uchun kelibman-da. Sen uchun harakat qilibman. Sen uchun qaytuvdim. Lekin sen sevgingdan osongina voz kechib yubording. Sen bo'lsang qisqurib qolgandek keningi uylamabsan. Bravo. Keningni ustida ko'zing borligini shu darajada sezmabman-a. Zo'r aktyor ekansan. Menga bir o'zini badanini sotib kun ko'rgan qiz boladan ko'ra er ko'rgan keney mavzal. Biz xotin shunaqa tashab qoladi. Sen erkakmisan? Menga qara iflos. O'ldiraman seni. Maras. Qo'lingga tushding. O'ldiraman maras. Oy far dedim. Qo'y var. Zini bos. Nima qilyapsizlar? Uzoqiganing bu. Tinchlaning. Iflos. Yaning bu. Ey o'ldiraman seni qo'y var. Zini bos. O'zingni bos. Mehmonxonadamsan axir. Nima qilganlaring bu? Mahmudaka o'zingizni bossin. Yur. Yur buyoqqa. To'g'ri aka. Qo'ying. Kerak emas. Yo'q, yo'q. To'xtab tur. O'zingni bos, Mahmud. Pastga tushaylik. Risolat. Uzr. To'g'ri aka, nima keragi bor edi shu narsani? Mahmud aka o'zi shuna qarola. Undan ko'ra singizga telefon qiling. Kecha ham uyga bormadingiz. Gulchirosa xavotir olgan sizdan. Bo'pti. Mayli. Ketdim. Yaxshimi hammasi? O'tiramanmi? O'tirchi. Nima bo'ldi o'zi? Tinchlikmi? Kim bu qiz? Mahmud, nima bo'ldi senga? Men seni tushunmay qoldim. Men bilgan Mahmud umuman yo'q. Tanimayapman seni, o'rtoq. Nima bu? Yosh bolaga o'xshab janjal qilib yuribsan. Kim o'zi u qiz? Gapirsang-chi, Mahmud. Uylanmoqchi bo'lgan qizim mana shu bo'ladi. Nima? Yo, yo, to'xta, to'xta. Hammasi chalkashib ketdi. Tushuntiribroq gapir. U qizni Tohirga nima aloqasi bor? Shuni men ham bilmayman, nima aloqasi borligini. Ular Turkiyada deganding, Toshkentda nima qilyapti? Men ham bilmayman deyapman-ku. Men ahmoq. Ikki marta itdi. Turkiyaga borib mana bitta qizib ketdi-da. Bu mana iflosga erga deyibdi. Yo'q. O'rtoq, balki erga deymagandir. Uni bilaylik, xonasi ikkalasi bitta xonada turibdimi, yo'qmi? Keyin u xotinimi, yo'qmi? Kerak emas, menga umuman qiziq qolmadi. Menga qara. Sen o'zingni bosib ol. Hayoling joyda emas. Mahmud, o'rtoq, yur, xonaga chiqaylik. Sal o'zingga kelib olgin. Ketdik. Yur, birgalikda xonamga chiqaylik. Seni hayoling joyda emas. Tekila bormi? Topamiz, hamma narsa bor. Yura qolgin. Yo'q. Men uyga ketaman. Bu nima deganing? Mahmud. Mahmud.
Taksi çakırı vereyim. Rahmet. Rahile. Manzur apa. Yaşı mısınız? Halam ki sıkın halka tap geliyordum. Uşap durayım. Yaşı mı ne? Yaşı mı? Doktor yasa yaman eken ha? Man paltoru uşlayayım. Men yaxlatib bering. Oling. Men xolajonni ko'rib chiqaman, xo'p? Siz qayoqqa ketyapsiz? Doktor bilan gaplashib chiqay. Mayli. Paltom sizda turibsizmi? Xo'p. Sarvo xola. Sarvo xola? Assalomu alaykum. Voy bolam. Yaxshimisiz? Ovara bo'libsiz. Assalomu alaykum. Yaxshi yotibsizmi? Yaxshi, rahmat. Tuzu bo'lib qoldingizmi? Xudoga shukr. Voy xolay. Kecha yomon qo'rqdingiz. Ha, endi. Hayot shunaqa ekanda. Unisini o'ylasang bunisi. Barmoqni birinchi ishlasang unisi og'ir edi. Uni desam bu, buni desam u. Nima qilarimni bilmay qoldim. Yaxshi bo'lingiz, xolajon. Kesal bu mi? Qo'ni qo'shnilar nima dedi, bilmadim. Xolajon, xavotir olmang. Qo'shnilarga bugun xolam qoladi. Sizlar xavotir olmanglar deb chiroyli qilib kuzatib yubordik qishloqqa. Yaxshi. Meni qizim. Meni qizim qalay? Qizingiz yaxshi. Voy, biram chaqqon, biram chaqqon. Kecha rossa o'ynab charchab uxlab qopmandi. Ertalab tursam, voy, hamma yo'llarni supurib, sidirib, toza qilib, choylarni qilib, hammani uyg'otib yuribdi. Shunaqa xursand bo'lib ketdim. Dilnoza xon, nimaga qildingiz? Ha, men qilaman-ku, desam, men kelinlik vazifam deydi, qarang. Tarbiyani sizdan olganda, xolajon. Ish qilib. Shu qizim baxtli bo'lsin. Sarva xola, baxtli bo'ladi. Mahmudjon qanaqa tilla yigit. Endi bu yerda. Bursi ham begona emas-ku. Qo'ysiz-chi, battar bo'lsa, kim edi unga ketvorsa deb. Unday deme, unday deme. Ha, xavotir olmang, u ham baxtini topadi. Iloyim, iloyim, baxt ochilsin. Voy, Mushod Mahmudovichdan gap eshitib oldim. Nega, nima bo'ldi? Tinchlikmi? Voy, Rohila uni oldida ipam yechmas ekan. Xolajon. Men endi Mushod Mahmudovich haydavorsa-chi? A? Hay. Haydamaydi. Taylab qo'yaman. Voy. Yashay. Rohila so'rashmadimi? Voy. Rosa so'rashdi. Mushod Mahmudovich qayta-qayta so'radilar. Mazasi yo'q. Uxlayapti deb qo'ydik. Ishga ketdilar, tinchidikdi. Ha, hamma ishga ketganda sekingina Rohila kirmasin uyga. Xo'p. Hech kim yo'qda olib qo'yinglar, xo'pmi? Ketsin. Men ham yaxshi bo'lib qolaman. Chiqaman ertagini. Yaxshi bo'lib qolaman. Xolajon, bitta o'zingiz tashlab ketamizmi? Men qolayman. Yo'q. Chiqaman ertagini. Xolajon, issiqqina sho'rva olib keldim. Sho'rva ichib olasizmi? Yo'q. Ichmayman, yo'q. Sarva xola, qizingiz qilgan ovqatni ham ichmaysizmi? Dilnoza qildim. Ertalab qaynatilgan sho'rva qildilar. Muhammad yosin ichsin deb. Aytdim-u, sekin oshxonaga kirdim-da. Shundoq suzib,
Yigirib yoningizga keldim, xolajon. İçib oling, xo'p. Agar qizim qilgan bo'lsa. Mayli. Voy qizingiz qilgan. Voy xolajon, xossiz beraman. Xo'p, ichib olasiz, xo'p? Xo'p. Xo'p. Risolat, yaxshimisiz? Odam qo'rqitib yordingiz. Nima qilib yuribsiz? Nima ketimdan yuribsiz? Tomoshani nima kerak bor edi? Umuman hayotimga nega aralashyapsiz? Endi Mahmuddan alamim oldi. Kecha u deb siqilayotgandingiz. Xursandmisiz? Mahmud aka siqilganlardan xursand bo'ldingizmi? Menimcha endi qarzim qolmadi sizdan. Kechagi 300 qog'oz bilan rimiz. Yaxshi qoling. Men sizdan pulimni so'ragan joyim yo'q edi. Hol-ahvol so'ramoqchi edim. Iltimos, meni tinch qo'ying. Qayerga ketyapsiz? Risolat, shoshmang. Risolat, shoshmang. Assalomu alaykum. Haydori. Men tushunmadim. Sizga nima bor? Siz bilan ketyapman. Tushunmadim. Siz meni qayerga ketayotganimni bilmaysiz-ku. Menga farqi yo'q. Ketaveraman qayerga bo'lsa ham. Balki Toshkentdan chiqib ketayotgandirman. Pasportim yonimda. Ketaveraman. Oy. Esiz joydamisiz? Tushunmadim men. Shunda chiroyli qizni bitta o'zini qoldirmayman-ku. Xolisiz selih bo'laman. Bitta shu kamida menga hozir. Boramiz. Qoplonbegi. Qoplonbegi ekan aka. Yana bering. Yo'q, bo'ldi. Osh bo'lsin. Rahmat. Xola. Ha, jonim. Men doktor bilan gaplashdim. Nima dedi? 3-4 kun davolanib, dorilarni ichsalar yaxshi bo'lib ketadilar dedi. 3-4 kun? Muncha ko'p? Xola, ko'p emas. Yo'q, bunaqa uzoq yotmaydi. Davolanishingiz kerak. Bu juda ham ko'pdi. Men qara, bo'lmasa senchi? Azroxon bilan ketgan. Nega? Yo'q, bo'lmaydi. Juda qidir-qidir bo'lib qoladi. Ha, to'g'ri. Rohilaxon, qachongacha aldaymiz biz? Mushod Mahmudovich bilib qolsalar agar. Balki bugun vohli kelib qolar ishxonasidan. To'g'ri. Keyin nima deb bahona qilaman men? To'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. Ketinglar. Bo'lmasa xola, kiyimlarimni almashtirib kechqurun albatta kelaman, xo'p? Voy, ovora bo'lmanglar, hammasi. Kelaman xola. Mayli. Alloh shifo bersin, xolajon, yaxshi bo'lib qoling, xo'p? Mayli. Boshqa ovora bo'lmanglar. Mayli, xo'p. Xolajon, xo'p. Mayli. Xola, biror narsa bo'lsa, albatta qo'ng'iroq qiling, xo'p? Jonim bo'lam, asalim meni. Baxtli bo'lgin. Yaxshi bor. Mayli, yaxshi qoling. Hey. Ha, labbay. Dilozay qarab turing-a. Xo'p. Dilnoza xon sho'rva pishirdilar desa, birdan xursand bo'lib ketdilar. Shuni ichmasa ancha kuch bo'ladi. Mayli, uyga boraylik-chi. Voy. Masurjon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qayerga ketyapsizlar? Uyga ketyapmiz. Uyga ketyapmiz. Xolam aytdilar, borgin deb. Chidolmadilarmi senga? Nega unaqa deysiz? Xolam yaxshimilar? Yaxshilar. Ovqat yedilarmi? Yedilar. Senchi? Yo'q, men yemadim. Qornim ochib ketdi. Kechqurun yana kelarmiz-a xolamni ko'rgani. Birgami?
Siz qayerga borasiz ki? İşlaganim. Uyga vaqtliroq qayting. Xo'p. Xo'p. Bo'ldimi? Bo'ldi. Shuni ko'rishasan. Yana qanaqa ko'rishim kerak? Yana kasal bo'lib qoldingizmi? Ha, endi nima deysan? Qo'rqdingiz kecha meni, oyi? Yaxshiman. Buni kasal bo'lmay, oyi? Xo'p. Agar siz bilan biron nima bo'lsa, gapir. Bilmayman. Men yaxshiman. Lekin yolg'iz qoldim. Oyi, unaqa demi? Oyi, biror kim xafa qildimi sizni? Nega unaqa to'satdan maziz qochdi? O'zi, qarichilik. Aldamayapsiz? Yo'q, yo'q, yo'q. Hech kim xafa qilgan yo'q. Qarichli. Nima yegisga vaqt toya? Hech narsa. Shunda ishdan qochdim, keldim. Ha. Jamol olganman. Ofisda o'tirdi hozir. Yaxshi. Uyga qochamizmi? Ha. Oyi, olib qochib ketardim sizni. Hamma muolajalarni oling. O'zim olib ketaman. Endi bizning uyda yashaysiz. Yo'q. O'zim uyimga, qishlog'imga ketaman. Nima qilasiz u yerda bir o'zingiz? Shu yerda-ku hamma. Jamol ham shu yerda. Kenayim ham shu yerda. Bitta o'zingiz huvlab qo'ygan hovlida o'tirasizmi? Hammamiz birga yashaymiz. Bolalarim chirog'ini yoqib o'tiraman. Chiroqni yoqib kelaman men borib. Ruxsor xabar olib turadi. Yozda keyin boramiz hammamiz. Hammamiz sizni hovlingizda turamiz birga. Bo'ladimi? Mayli. Birga bo'lar. Men bir ruhga keldim, oyi. Dadam bilmasinlar. Ha, yaxshi. Bildirmanglar. Jamolni ham olganman ishga. İşleyapti. Yaxshi. Rahmat bolam. Baraka top. Kech payt hali yana kiraman, xo'p? Ovora bo'lmaydi. Yo'q, ovorasi yo'q. Nima olib keling? Kabob, noran. Eting, duchi siz duchi olib keling. Hech narsa kerak emas. Meni mehribonlarim. Allohim shunchalik sizlarni menga mehrli qilganiga shukr. Oyi, hali kech payt kelaman. Kitob olib kelaman, o'qib o'tirasiz. Yaxshi. Oyi, meni. Yaxshi bor bolam. Yaxshi bor. U bir narsa kerak bo'lsa, telefon qilib ayting, xo'p?
Xudoga shukr. O'zimni bolalarimdan buyurmadim. Birovni bolalardan menga buyuryapti. Xudoga shukr. Iya. Kim o'zingga? Assalomu alaykum. Assalom. Burchim mi qilib qo'y? Voy. Zo'rmi? Oo. Sizni shampun istiyordim. Ay, yo'q-e. Atirimdan ham sevsan-a? Damlis. Ah, hidi kelyapti. Opa bola bo'lsan-u. Sizdagi bo'ldim de. Hali mendan ham o'tib ketasan, bolam. Yaxshimi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tuzumisiz? Buni cho'miltirib opa bola qilib qo'yibsiz-a? Ha. Ozgina sochlarini olay devdim. O'sib ketibdi. Yo'q, nimaga? Hozir kiyinsiz, buni kiyintirsiz. Sartaroshxonaga borib kelaman. Buni sochini oldiramiz. Ha. Voy, men ishlarim ko'p. Nima ishingiz bor? Bilas, pardalarni yuvishim kerak. Changib ketibdi. Haliga gullarga suv quyish kerak. Xo'p. Hovlarni tozalash kerak. Kechgacha ishim bor. Bu ishlarni qiladigan o'zi kabi qalbi qop-qora mahvona bor. Ular yordam bo'lsin deyapman-da. Bitta o'zlari qiynalib qoladi. Hech qiynalmaydi. O'zini qiynamaydi u, keni. Shuning uchun siz o'zingizni ishlaringizni qiling. Tozalash, yig'ishtirish, pardalar yuvish mahvonaga. Ishoning menga. Ketdik. Bilasizmi keni? Agar xohlasangiz, mahvonani ishdan bo'shatamiz-da. Mahvonaga berayotgan maoshimni sizga to'layman. Voy. Qishloqqa keta qolsin tinchgina. Yo'q. A? Birovni nonini yarimta qilasizmi? A, siz ham birovni ishini yarimta qilasiz-ku. Qaytanga uni ish kam bo'lsa, ko'proq gapiradi. Gap chaqishtiradi, gap boylaydi. Shuning uchun kiyinamiz, siz o'zingiz ham kiyinib chiqing. Bor baylab kelamiz. Xo'p, yuring. Xudoga. O. Menga mashina berasizmi? O, beraman, o, beraman. Aka. Hmm? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Siz ishga bormadingizmi? Yo'q, ishga ketmadim. Kecha to'yim bo'lgan. Qanaqa ish? Sizlar qayerdan kelyapsizlar? Rohilaxonning mazasi qochgandi, doktorxonaga borib kelyapman. Mazasi qochganiga? Nima sen to'yga kiygan kiyimingda doktorga bordingmi? Kecha mazam bo'lmay qolgandi. Shu kiyimni uxlab qopman. Nima, yuzingni yuvmadingmi? Yuvdim. Yuvdingmi? Yuzingni yuvsan. Boshqatdan bo'yandingmi? Bo'yanishga vaqting bo'ldimi? Birdaniga mazam bo'lmay qoldi. Mahmudjon, qattiq og'rib qolgani uchun kimlaringizni almashtirmay qo'ya qoling, ketik deb olib keta qoldim-da. Senda hali hech kim so'ragani yo'q. Senga savol berilmadi. Qo'lingdagi nima? Paket. Paketligini bilaman. Ichida nima bor? Ha, ayollar narsasi-ku, Mahmudjon, shuni ham so'ramang. Nima et? Qayerdan olding? Yo'l-yo'lakay magazinga kirib oldik-da. Hozir men shunda kecha to'ydan kelgansanlar. Mazang qochib qolgan, to'y kiyimingda uxlab qolgansan, ertalab turib yuzingni yuvib, qaytadan bo'yanib, yana mazang qochib, doktorga borib, o'tdan chiqib, do'konga kirib, keyin uyga kelyapsizlarmi? Bilmayman nima bu. Men mashinada o'tirib turdim, bular kirib zakaz qilgandim, magazinga kelgan ekan, yo'l-yo'lakay ovola qoldim. Ha, siz kirib chiqdingiz-ku? Ha, men kirib chiqdim. Bular mashinada o'tirdilar, meni kutib. Kim bordi? Taksida bordik. Mansur qani, Begi qani? Ishga ketishdi ular. Sen mazang bo'lmaganingda Mansur ishga ketdimi? Ular ketgandan keyin shunday mazam qochsa bo'ladimi? Unga telefon qilsa bo'lmasmidi? Boshim og'riyapti hozir ham. Ha, endi Mahmudjon,
Kira qolaylik. Mazasi yo'q. Dam olaman. Uxlashlari kerak-da. Yuring, yuring. Begi. Mumkin mi pochcha? Ha, ke. Mana so'ragan hujjatlaringiz. Nima gap? Pochcha. Ha. Bir nima so'ramoqchiman-u, to'g'risi uyalyapman. Qani o'tir. Xullas. Xo'sh. Kecha opamdan xabar olgandim. Ancha masalari yo'q. So'rashga ham xijolat bo'lyapman. Hindistondan dori zakaz qilsak, shunda tezroq tuzalar ekanlar. Lekin u dori juda qimmat ekanda. Nima qilishimni bilmayapman. Akamga telefon qilsam, menda pul yo'q deyaptilar. Men unaqa opam yo'q dedilar. Menga telefon qilma dedilar. Qayoqqa borishimni, kimdan so'rashimni bilmayapman. Dorilari juda ham qimmat ekan, pochcha. Yomon bo'lsa ham bir qorindan tushgan opam. Tashab qo'ya olmayman. Odamlar beganaga ham yordam beradi-ku, to'g'rimi, pochcha? Nima qilishimni bilmayapman, pochcha. Akamda pul bo'lib turib ham bermasligi juda dilimni og'ritdi. Shunga qayoqqa ham borardim. Baribir yana mana siz yoningizga keldim. Mana buni ushla. Bu senga. Kodi 7474. Rahmat. Shu openi xarajatlariga mana shu plastikka pul tashlab turaman, xo'pmi? Boshqa narsaga ishlatmagan, faqat openi dorisiga ishlatdim. Xo'pmi? Xo'p. Xo'p, xo'p, pocha. Rahmat, yaxshi ham borsiz. Rahmat. Sekroq. Mahmona. Ha, Dilnozaxon. Qayoqqa ketyapsizlar? Muhammad Yosinni sochini olib kelaylik. Juda ham o'sib ketibdi. Ha. Sochi ham telpaydek bo'lib o'sib ketgan. Oldirmaymiz. Nega? Oldiring. Chiroyli bola bo'lasiz, xo'p? Sizga hech narsa kerak emasmi? Yo'q. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mayli, yaxshi o'tiring. Qani, mayli, yaxshi borib kelinglar. Keldingizmi? Shu yerda edim-ku. Voy. Dadamga aytmagin dedingiz-a? Men dadamga aytib qo'yibman ketganingizni. Boplapsan. Buni muammosini eshitdingmi? Nima bo'ldi? Aka. Anu, bestakam Alita bilan tanishtiruvdilar meni. O'shanga shikoyat olib bermoqchi edim, pulim yo'q. Meni Aygul jo'natgan edi. Aygul? Qaysi Aygul? Qizingiz Aygul bor-ku. Ha, ana Aygulmi? Qizimni Aygul deyapsizmi? Ha, bo'ldi, yaxshi. Mahmudjon, ajoyib-da. Itdek qopa bo'ladi-ya. O'zgarib qolgan-a bildinglarmi? Opa, siz ko'nglingizga olmang. Akam o'zi opamga yetisha olmaganidan keyin shunaqa bo'lib qoldilar. Faqat sizga emas, bizga ham baxt beryaptilar. Ko'rikamiz endi nima qilamiz? Yo'q, baribir-da, Rohila. Odamni bir dil og'riydi, ko'ngli og'riydi ham demanglar-ya. O'ylamaydilar-yami? Sizda ko'ngil bor. Qayt, Rohila. Labay dada. Voy, chaqiryapti. Labay. Siz nega bunaqa ahvolda yuribsiz? Rostdan ham sen qayerga ketyapsan? Qayerga ketyapmiz? Ha? Mansur aka?